Qara, Voy, yangi mashina oldim. Buncha yaxshi. Ha, mana bu telefon senga. Telefon. Tug'ilgan kuningga. Rahmat. Arzimaydi. Anav yaxshi ko'rgan ko'ylagimni ham oldingizmi? Uni ham oldim. Voy, rosa xursand bo'ldim. Shashlik ham oldim. Shashlik yegim kelganini qayerdan bildingiz? Bilaman-ku. Ha, endi eringizni puli ko'pda, kelin. Dada, bu nima deganingiz? Nima, men endi qarigan chog'imda ro'zg'or qilaymi yo uyni to'lovlarini to'laymi yo usta ishlataymi, qaysi birini qilay, bolam? Men seni faqat xotiningga sovg'a olib kelishga, shashlik olib kelishga, yangi moshina olishga puling bor. Xo'p, shashlik olib kelar ekansan, onangga ikki dona qo'shib ko'tarib kelsang bo'lmasmidi? Dadajon, mana. Oyijon, yeya qolinglar. Men to'ydim. Yuragida dard oshkor qilmas bolam, bolam deb.